Ogali. Headway Broker bilasizlar, Headway Broker $111 garochi tekinga beradi. Bu tepadagi nollarga ahamiyat bermaysiz. Ulas, MetaTrader 5'ingizda $0 bo'lib qolsa $111. Xavotir olmang, 7 kun yakunlangan bo'ladi. Keyin hisobingizda 0 bo'lib qoladi. Foiz Headway account olsangiz, Headway accountingizda ko'rinadi mana. $2712 foydalar turibdi. Buni yechib olish uchun bu jin emas-ku bu Headway. Shunday bera olmayapti sizga. 904 marta lot qilishingiz kerak. Ya'ni o'z yoningizdan pul tiqasiz, mana bu tepadagi real hisobingizga. Uning uchun yangi hisob ochishingiz kerak. Realniy hisob. Faqat bonus hisob ocha olmang. Keyin bundagi parollarni o'zgartirasiz. Mana turgan raqamini eslab qolasiz. Keyin bunga parol kiritgan usulni ham eslab qolasiz. Keyin shunga depozit kiritasiz, qanchadir dollar ham. Undan keyin o'sha akkauntga kirsangiz, menga depozit qilgan bo'lsangiz, qancha depozit bo'lsa, o'sha pulingiz turadi. Turgandan keyin buy, sell qilib ochasiz. Mana tepada turgan mana $4, mana 4 turibdi tepadagi. Mana shu lot bo'ladi. Shunaqadan 904 qilishingiz kerak. Shunaqadan 904 marta ochasiz. 904 marta ochsangiz, mana menda ashuna deb yozib qo'ygan. 904 marta ochasan degan. Keyin mana shu pulni beramiz deydi. Keyingi oyga shuncha yechib olasiz keyin. Shu $2712. Keyingi oyda birinchisida unda ham. Yokida o'sha pulni mana akkauntingizga tashlasangiz bo'ladi. Bonusdagi pulni ham. Ya'ni yoningizdan tiqasiz. Hozir sizga ko'rsataman 904 lot qancha bo'lishini. Demo akkauntga kiramiz. Albatta. Hop. Mana uje mana 904 lot ochganman aka. Maktab 500 ochganman, keyin 400 ochganman, keyin $4. Общий 904 lot ochgan bo'laman. 904 lot. 904 lot ochganim uchun $3,184,630 ketdi. Shuncha dollar agarda realniy pul, mashincha pulni tiqsam, ana $2712 yechib olsam bo'ladi. Xullas, risk qilishga arziydimi, arzimaydimi, o'zingizlar bilasizlar. Men sizlarga o'rgatib qo'ydim.